Nechi pul? 1.10 mushugimiz. 300 ming. Bu ham 1.10 2 qavat. 350 ming. 1.20 mushugimiz 2 qavat to'la 400. 400 ming qilib beramiz. 1.30 mushugimizni 450 ming qilib beramiz. Kichkinalar. Shunaqa 40 lik mushugimiz 40 ming so'm, 50 lik mushugimiz bor. Unisi 50 ming so'm. 60 lik mushugimiz bor. 70 ming so'm. Shilimlarni ham. Shilinlar 50 ming so'm. Grusha. Grusha 50 ming so'm. Malish perchatkamiz 30 ming so'm. Gantellar. Gantellarimiz kilosi 17 mingdan. Har bittasi kilosiga yuradimi? Kilosiga yuradi. Gantela qanchaga kilo? Kilosi 17 ming. Ana olib ketib qoldimi kattani? Katta ketib qoldi, sotib ketdi. 45 ming. Lapalar nechi pul? Lampalar 45 ming, 70 ming so'm.